Assalomu alaykum, Alp Motors официальный showroom kuzatuvchilari. Chorshanba tongi hammaga xayrli va barakotli bo'lsin. Showroomimiz o'z ish faoliyatini boshladi. Eslatib o'tamiz. Bu mahsulotlarimiz Alp Motors официальный zavoddan arzonlashgan narxlarda. Bemalol telefon qilib ma'lumotlar olishingiz mumkin yokida kelib o'zingiz o'z ko'zingiz bilan ko'rishingiz mumkin. Mana, yarim tayyor mahsulotlarimiz turadi. Kimda kim qanaqangi rangi kerak bo'lsa, qizil, ko'k yokida buni harbiy, военный rang deymiz yokida mana мокрый deymiz, серый, shunaqangi ranglari bor. Bu прямой zavodni o'zidan yarim tayyor mahsulotlar. Qaysi model kerak bo'lsa, qanaqangi rangi kerak bo'lsa, tayyor. Bemalol telefon qilib bilib olishingiz mumkin.